Bu sovg'ani mana shu mashinani hozir ochaman. Ochasiz. Ichidagi sovg'ani ko'rasiz. Rahmat bolalarim. Bu yerda jami 25.520 ming so'm pul bor. Rahmat. Xo'p? Allohim umringlarni ziyoda qilsin. Endi bu pulni dodamga sovg'a sifatida ko'rsatamiz. Sizga xolamlarni kichkinagina sovg'asi bor. Tayyormisiz? Yo'sha insonlar ko'payaversin. Bu ko'z yoshlar bilaman, xursandchilik ko'z yoshlari. Yana bitta oilani xursand qildik. Yana bitta oilaga baxt, quvonch olib keldik. Yana bitta oilaga operatsiyasi bo'yicha yordam berdik. Bu ishlarning ortida albatta sizlar turibsizlar. Rahmat sizlarga. Rahmat. Hissa qo'shmoqchi bo'lsanglar, menga albatta obuna bo'linglar.